Vashingtondan, Amerika ovozidan Mabil salom. Biz har doim gidik Vashington AQSh poytaxti ko'chalaridamiz va hozir AQSh mehnat vazirligi oldida turibmiz. Boshqa vazirliklarning binolari singari bular ham kulrang to'rt burchak oddiy imoratlar. Bu tomonda Kapitoliy, bir qadam bu yerdan, bu tomonda esa o'sha AQSh adliya markazi deymiz, sudlar joylashgan kompleks. Xullas, 1 may bilasiz, bugun xalqaro mehnatkashlar kuni dunyoning ko'plab mamlakatlarida deyarli har bir qit'ada bir necha mamlakatlar nishonlaydigan sana, lekin Qo'shma Shtatlarda u rasmiy bayram emas. Albatta, amerikaliklar orasida 1 mayni nishonlaydiganlar topiladi. 1 may ko'proq o'sha sotsializm, kommunizm mafkurasi bilan kirib borgan ko'plab jamiyatlarga. Amerikada mehnat kuni degan bayram bor, u sentyabr oyining 1-dushanbasida nishonlanadi va bu bayram o'sha yozning oxiri, ya'ni ta'tildan qaytishni bildiradigan bir kun Qo'shma Shtatlar uchun. Mehnat vazirligi o'sha boshqa 15 vazirlik qatori uncha katta emas. Amerikada federal vazirliklar qizig'i unday bir katta organlar emas. Mehnat vazirligida 17-18 ming orasida odam ishlaydi butun mamlakat bo'ylab. Har bir shtatning o'z vazirliklari bor. Bu vazirlik, demak, o'sha federal qonunlar amaliyotini nazorat qiladigan, o'sha amaliyotning boshida turadigan organ hisoblansa, har bir shtatning o'z mehnat vazirligi, u yerdagi o'sha mehnat bilan bog'liq masalalarni hal qiluvchi organ. Qo'shma Shtatlarda deylik 300 milliondan oshiq aholi bo'lsa, ulardan 160 milliondan ortig'i mehnatga layoqatli va ulardan 155 milliondan ziyodi ish bilan ta'minlangan. Hozir Amerikada ishsizlik ko'lami 4% atrofida, bu past va normal hol Amerika uchun. Esingizda bo'lsa, agar Qo'shma Shtatlarda iqtisodiy krizis, inqiroz yuz bergan paytda ishsizlik ko'lami 10%gacha ko'tarilgan edi va bu jamiyat uchun bu qandaydir bir dahshatli ko'rsatkich edi va Obama prezidentligi davriga bu to'g'ri kelgan va Obama prezident sifatida uning ma'muriyati ishsizlikka qarshi qattiq kurashdi va prezidentlik o'sha hokimiyat Obamadan Donald Trampga o'tayotgan paytda ishsizlik ko'lami ancha pasayib bo'lgan edi. Albatta, prezident Tramp ishsizlik darajasining pastligi uchun o'zini maqtaydi, lekin ko'plab siyosatdonlar, iqtisodchilar nazarida hozirgi iqtisodiy sharoit, hozirgi yaxshigina bir vaziyat bu o'tgan ma'muriyatning mehnati mahsuli. Tramp boshqa vazirliklar qatori mehnat vazirligini ham yanada kichraytirish va yanada samaraliroq, effektivroq bir organga aylantirishga so'z bergan. Endi ko'ramiz, kelasi yillarda qanday o'zgarishlar ro'y beradi. Qo'shma Shtatlarda kasaba uyushmalari azaldan kuchli bo'lgan, lekin oxirgi yillarda ular ham zaiflashgani kuzatiladi. Kasaba uyushmalaridan chiqayotgan mehnatkashlar juda ham ko'p va fuqarolar o'z manfaatlari uchun, o'z o'sha mehnat huquqlari uchun alohida yoki yangicha bir yo'l bilan kurashishga qaror qilgandek, lekin deyarli har bir korxonada, har bir tashkilotda kasaba uyushmalari bor va ular o'sha idoraning barcha muhim qarorlariga ta'sir qiladi. Ko'plab qarorlar kasaba uyushmalarining pozitsiyalarini hisobga olgan holda qabul qilinadi va agar oddiy amerikaliklardan ularning bugungi mehnat sharoiti, ahvoli haqida so'rasangiz, uzundan uzoq shikoyat eshitasiz. Chunki juda ham talabchan xalq, mehnatkash xalq, talabchan xalq. Amerikaliklar dunyoda eng kam dam oladigan va eng uzoq ishlaydigan, kuniga ham, haftasiga ham, yiliga ham eng uzoq ishlaydigan xalqlardan biri hisoblanadi. Hozircha shu Amerikadagi iqtisodiy sharoit, mehnat sharoit haqida saytimizda va ijtimoiy tarmoqlarda maqolalar, ma'lumotlar berib turamiz. Ularni kuzatib boring. 1 mayni, xalqaro mehnatkashlar kunini nishonlayotgan bo'lsangiz, albatta sizni bu sana bilan chin dildan tabriklaymiz. Hozircha shu Vashingtondan, men Navbahor Imamova va hamkasbim Shohruh Hamroh. Omon bo'ling.